Assalamu alaikum. BBC ko'rsatuvi huzuringizda BBC yangiliklari bilan men Gulsev Arzamon. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 havodan kichik zarralar orqali tarqalishiga oid dalillar borligini tasdiqlagan. Koronavirusning ruhiy salomatlikka ta'sirlari, o'z-o'zini yakkalash, ishni yo'qotish va virusni yuqtirish qo'rquviga inson miyasi qanday javob beradi? Agar inson o'zini bir dafa boy bersa, holati ruhiyasi zaif bo'lsa, insonda muqovmati ham ko'p bo'lib pastga tushadi. Insonda muqovmati ko'p pastga tushsa, insonga har raqam kasallik yomon ta'sir qiladi va insonda hayotini xatarga soladi. Tarix parchalarida bugunning aksi. Hirotlik rassom Timuriylar qurdirgan me'moriy obidalardan o'pirilib tushgan g'ishtlarga korona davrini tasvirlamoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 havodan juda mayda zarralar orqali tarqalishi mumkinligiga oid dalillar paydo bo'layotganini tan olgan. Agar kimdir bunday kichik tomchilarni nafas chiqarish yoki muloqot jarayonida havoga chiqarsa, boshqa bir inson nafas olayotib ularni ichiga yutishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hozirgacha virus aksirish yoki yutal orqali chiqarilgan tomchilardan yuqishini aytib kelayotganda, ya'ni tomchilar havoda qolmasligi, balki yuzaga tushishi urg'ulanganda. Tashkilot endi o'z mavqeini o'zgartirganini aytmoqda. Ammo dalillar birlamchi ekani va o'rganilishi lozimligi ham urg'ulangan. Biz bu sohada boshqa sohalarda bo'lgani kabi COVID-19 pandemiyasiga oid dalillar paydo bo'layotganini tan olamiz. Shu bois biz ushbu dalilga ochiq bo'lishimiz va yuqtirish yo'llariga oqibatlarni anglashimiz, shuningdek ehtiyot choralarini ko'rishimiz kerak. This evidence and understand its implications. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Amerika Jahon sog'liqni saqlash tashkilotidan chiqish jarayonini rasman boshlagan. Jumhur rais Tramp tashkilotning koronavirus pandemiyasiga yondashuvini tanqid qilgan va bir necha hafta oldin uni moliyalashni to'xtatgandi. Ammo Amerikaning tashkilotdan chiqishi Donald Trampning novembr saylovida qayta saylanish yoki saylanmasligiga bog'liq. Chunki uning raqibi Jo Bayden jumhur raislik intixobotlarida g'alaba qiladigan bo'lsa, tashkilotga qayta qo'shilish haqida aytgan. Hong Kong maktablarida bolalarning siyosiy qarashlarini bildirishlari taqiqlangan. Bu muxtor hududda Chinning yangi amniyati idorasi ochilishi ortidan kuzatilmoqda. Maktab o'quvchilari endi siyosiy shiorlar, qo'shiqlar, jumladan Hong Kongga shon-sharaf bo'lsin madhiyasini aytishlar ham man etilgan. Yangi xavfsizlik idorasi Chin o'z-o'ziga bergan vakolatlari, jumladan maktablardagi o'zgarishlarni ham nazorat qiladi. Britaniya Saudiya Arabistoniga qurol sotishni qayta boshlaydi. Hukumat vazirlari Saudi qo'shni Yamanga havo hujumlari uyushtirish bilan xalqaro qonunlarni atayin buzmayapti degan to'xtamga kelishgan. Faollar esa hukumat qarorini tanqid qilishdi. O'tgan yil ular oliy mahkama orqali ushbu savdoni to'xtatishga muvaffaq bo'lishgandi. So'nggi 5 yil ichida Yaman urushida minglab mardum hayotdan ko'z yumgan. Yaponiyaning katta qismida kuchli yog'ingarchilik tufayli mardum o'z uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lgan. Kyushu orolida suv toshqinlari va yer ko'chkilari tufayli kamida 56 inson qurbon bo'lgan. Butun boshli qishloqlar suv ostida qolgan. Koronavirusning qisqa muddatli ta'sirlaridan ba'zilari odam o'z-o'zini xotalashi, ishidan ayrilishi va COVID-19 ni yuqtirishdan qo'rquvdir. Pandemiyaning ruhiy sog'lig'imizga ta'sir qiluvchi boshqa ko'plab omillar ham mavjud. Bizning miyamiz inqirozga qanday javob beradi? Lavhamiz ana shu haqda. Pandemiyani shu vaqtgacha hamisha ko'rinmas dushman deya ta'riflab kelmoqdalar. Ammo shundaki, u butunlay ko'rinmas emas. Chunki biz uning ta'sirini hamma joyda ko'rmoqdamiz. Televizionda, xabarlarda, Twitterdagi yangiliklarda, mustaqil odamlarda, ijtimoiy masofada. Hayotda hech narsa oddiy emas.
koronavirus pandemiyasi butun dunyoni egallab oldi va xavf tug'dirayotgan narsa faqatgina virus emas. Our brains, bizning miyamiz va jismimiz har birimiz duch kelayotgan va davomli bosimga qanday dosh berishini bilmayapti. Xush miyamiz pandemiyani qanday qabul qilmoqda? We are processing this. Qisman biz buni juda yaxshi qabul qilyapmiz va moslashmoqdamiz. Odamlar kundalik hayotining ko'plab muammolariga turli xil ijobiy yechimlarni topishmoqda. Ba'zan esa juda qo'rqib, muammolardan qochishga urinayapmiz. Go'yoki biz qoya yoqasidamiz va pastda nima borligini ko'ra olmayapmiz. Va ishni yo'qotish ehtimoli, iqtisodiy xotalanish va virusni yo'qotish xavfi bularning barchasi ruhiy zo'riqish stress tug'dirmoqda. When it's a stress that's ongoing. Davomli stress oqibatida siz doimo hushyorsiz va sizning asab tizimingiz qochish va kurashish holatiga tushadi. Lekin aslida kurashish yo'q. Buning natijasida qon bosimimiz odatdagidan yuqori darajaga ko'tariladi. Fikrlash qobiliyati zaiflashadi. Biror narsaga diqqatni jamlash qiyinlashadi. Hamisha tashvishda va xavotirda bo'lgan holat yuzaga keladi. Bularning hammasi bir vaqtda miyada va tanada ro'y beradi. Siz buni tushuna olmaysiz va hal qilish yo'lini qidirasiz. Shuningdek, ijtimoiy yakalanish muammosi ham bor. Biz boshqa pandemiya va boshqa yuqumli kasallik tarqashi vaziyatlariga qarab qanchalik yaxshi amal qila olishimiz to'g'risida bashorat qilishimiz mumkin. The pandemic of 1918. 1918-yildagi pandemiyadan keyin odamlar yana bir-birlarini quchoqlashib, qo'l berib ko'rishish va tutqichlarni ushlashga jazm qildilar. Xavflar kamaygani sayin bizning xotiramizdan ham keta boshladi. Koronavirusni jilovlash maqsadida turli davlatlarda turlicha karantin cheklovlari joriy etildi. Ayni cheklovlarga esa insonlarning munosabati ham har xil bo'ldi. Anqaradan ruhiy sog'liq bo'yicha mutaxassis Abdulsalom Osim karantin davridagi ruhiy holatlarni tahlil qilishga urinadi. Hozir biz ko'ramizki, Afg'onistonga mutaassifona insonlar ikki guruhga taqsim bo'lgan. Ba'zilar shuncha beparvoki, aslan bizga hech narsa bo'lmaydi deb, hech diqqatli tadbir ularga qattan biroat bo'lmaydi, ular badbaxtona boshqalarda ham kasal qiladi. Va bir tadbirlar ham ifrotiy bir shaklga, vasvosiy bir shaklga bundan qo'rqadilar. Albatta, kitobanki bu ham tuzuk emas. Va bir ham ruhiy kasalliklarga katta bir sabab shuki, inson bilmasa ki nimasi bo'ladi, oqibat nima qandoq bo'ladi. Hozir ham mana shunday bir holat Afg'onistonga kelgan. Buning uchun ba'zi chora-tadbirlar olish kerak. Vaqtiki siz ko'rasiz, holati ruhiyangiz yaxshi emas, xulqtang bo'libsiz, uyqingiz xarob bo'lgan, ko'p bola tashvish, istirob sizlarni azor beradi. Buni ba'zi choralari borki, bu yuklaringizni bir ozroq kamaytiradi. Birtasi albatta ertan tarafdan, akşam tarafdan. Buni buning uchun aytamanki, havo biroz salqin bo'ladi, oftobga bir necha daqiqa yurish va oftobdan foyda olish, ki bu ham insonning vujudiga, taniga foydasi bor, ham holati ruhiyasini ko'p yaxshi qiladi ki, nihoyat foydali bir narsa. Va ikkinchisi ham inson o'z g'amini, g'ussasini iroyiga kelib topilgan o'qtalarni boshqalar bilan bir sharik qilsa, yashirmasa va ko'p yaxshisi shuki inson o'z a'zoi familiya bilan buni sharik qilsa, a'zoi familiyani misli do'st, rafiq, oshnalarday bo'ltirib gapirsa, sharik qilsa, ehtimoli bor bu familiyaga boshqalar ham aynan mushkildaga giriftor bo'lsa, ki bir-biri bilan buni paylashish, gapirishlik insonni bu g'am yukini ko'p bilan ozaytiradi. U ham ba'zi do'st, oshnosi bilan buni bayat o'ltirib suhbat qilsa, gapirishsa, bu ham ko'p bilan foydasi bor. Va hamisha yodlaringizga bo'lsin ki, ko'p bola bo'hroniy holatlarga agar inson o'zini bir dafa boy bersa, holati ruhiyasi zaif bo'lsa, insonning muqovmati ham ko'p bola pastga tushadi. Insonning muqovmati ki pastga tushsa, insonga har raqam kasallik yomon ta'sir qiladi va insonning hayotini xatarga sola oladi. Va kurna mavzusiga
سیز کورب ترپ سیلا که مثلا بر کشلاب که 100-200 یا 500 نفر تلیلی کلاده بودن یرمدن کپراغی اعتمال بار هیچ کسل بلگن بلمسا یا بلسا هم وشن داوت کزگن که هیچ مزدر هم متوجه مست ولی بر تعداد هم البته کسل بلگن کب خفیف بر شکل گوت کزگن ولی بر تعداد متاسفانه هر 100 کشی دن تور کشی 5 کشی 3 کشی وشه ساهاگ قرب وشه مردم ده حالت روی سگه و بنیاسی قرب ورسدن کت کن بونون چن همیشه بونی چه نفر ولگن لرده خصوصا فکر قلب و زده آدم اونی جایی کویسه طبعا حالت رویاسی که بلا خراب بلده البته بران وقت تو تزلگلنه خصوصی که آدم فکر قلسه منه فیلانیلر هم کسل بلگنه ده ولی تزلب تو ده بونه البته مثبت نگرلی دیده ده یعنی وقتی که بر پیالانی که راستست که یرم توله بران وقت وشه یرم توله سگه هم خرشلی کره همیشه یرم خالصی خرشلی کره یمز بنون چون فقط البته بر روحی کسلیله نصیحت بنام یا آدم وزن علت مغمنم تزل میده بونه تزلش یولی شو که آدم وزنه تسلیم کلمسن کسلی که یورسن آفتاب که یورسن دوستارم نم صحبت کلسن البته بر توصیه مسلکی هم شو که کب بلا خلق تنگلی جگر خلی وقت که یعنی خاخره من که کب بلا خوشلی و ویون و سایل و سات دیرگه سزونگه اشتراک کسایز و بازن بر افسردگی روحی حالتگه و یخشی نتیجه برمیده اون یخشی شو که آدم بشکلر منم غمنه غصصنه شریک کلسه و منم ولترب دردلشته و کبرا فایده کلسه Anqaradan ruhiy sog'liq bo'yicha mutaxassis Abdulsalom Osmedi. Pandemiya sizga ruhan qanday ta'sir qildi? Hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasiga yo'llashingiz mumkin. Barnomalarimizni YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qiling. Bizni internetdan BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring. Tarix parchalarida bugunning aksi. Hirotlik rassom Abdulnosir Savobiy Timuriylar davri me'moriy obidalardan o'pirilib tushgan g'ishlarga koronavirus davri akslarini solmoqda. Hirot rasmiylari esa rassomning ushbu miniatyur ishlari sotib olinishini bildirishgan. Kobuldan BBC xabar nigori Fazil Ahmad yolg'iz lavhasi. Rassom Abdulnosir Savobiy bu galgi asarlarini oddiy qog'oz emas, balki uzoq tarixga ega g'ishlarga solmoqda. G'ishtlar Temuriylar davri me'moriy obidalardan o'pirilib tushgan. Janob Savobining ushbu minotur asarlarida koronavirusga qarshi kurash aks etadi. Bu asarni o'zida jamlaydigan ushbu to'plam koronavirus buhroniga bag'ishlangan. Korona butun dunyo bo'ylab muammodir. Bu majmuaga oltin g'ishtlar deb nom berdim. G'ishtlar esa Temuriylar davriga tegishli va hozir vayroniga aylangan binolardan yig'ishtirilgan. Joriy vaziyatdan kelajak naslga yodgorlik qoldirishni niyat qildim. Ushbu asarlar g'ishtlarning katta bir tarixga tegishli ekani bilan muhim ko'riladi. Tarix va farhangni sevuvchi insonlar g'ishtlarning ustiga solingan yangicha bezaklarini ham qadrlasalar ajab emas. Akhiran riyosat va e'tirot farhang bo'ladi. Hirot madaniyat va xabarlar idorasi mas'ullari ustod Savobining ishini yaqindan borib ko'rdi. Keyin ustod yaratgan asarlarni sotib olish uchun madaniyat va xabarlar vazirligiga pechnot qildik. Bu qimmatli asarlar sotib olinib, kelajak avlodga yetkazilishi, buning uchun esa Hirot muzeyimida saqlanishi kerak. G'arbiy Hirot viloyati Temuriylar davrida bunyod etilgan me'moriy obidalarga boy. Lekin ushbu bebaho tarixiy yodgorliklarni saqlashga e'tibor qaratilmasligi uzoq yillik muammo va doimiy tanqidlarga sabab bo'lib keladi. Fazil Ahmad Yalqus, BBC Kobul. Va nihoyat, Maymana shahrida qator ko'ngillilar bolalar tabassumi deb nomlangan dasturni yo'lga qo'yishgan. Ikkiyuzdan ortiq yetim bolalar va ovoralar shahar parkiga olib borilib, turli o'yinlar tashkil qilingan. Foryob tijorat o'tog'i va ko'ngillilarga ko'ra maqsad hayotda imkoniyatlari cheklangan bolalarning yuzlariga tabassum ulashish bo'lgan. Tadbir so'ngida bolalarga o'quv qurollari, o'yinchoqlar va pul yordamlari berilgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.